Nima? Yo'q. Ish qilib yana qotillik bo'lmagan bo'lsin-da, jiyan ursin. Да, lekin manimcha qotillik bo'lgan, chunki qon izlarini ko'rgandim boya. Demak, tushunarli. Jiyan ursin, Jitro yotibdi. O, yomon, bu yomon. Demak, u manyak judayam yomon va ahmoq. Tezlik bilan merni yoniga boramiz. Men uni basharasini buzaman agar shuncha narsadan bexabar bo'lsa, jiyan ursin. Да, uni o'rniga millioner o'tirganini ko'rgandim kecha qotillik bo'lganda. Bu ahmoqgarchilik. Bu житель lar hech baloni tushunishmaydi. Mer, eshikni och. Eshikni och. Ya, jiyan ursin, mana. Nima? Yo'q. Nimalar qilib yuribsan? Nima qilibman? Qotillik bo'lib yotibdi-ku. Bo'ldi, bartaraf qilaman. Unaqa qilmanglar, iltimos. Ha, bo'pti, senga ishonaman bartaraf qilishingga. Nima? Jiyan ursin. Короче, Vince, hozir uyga boramiz va qurollarni olamiz. Nima? Nega? Boramiz uni ovlagani. Okey, hozir. Eshikni joyiga qo'yib qo'yaylik, jiyan ursin. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Vince va ko'rib turibsizlar, ertalabdan shunaqa muammo va qani uyga boraylikchi, nima bo'larkin do'stlar. O, hozir o'tinchi, to'xtasangchi. Tezroq kela qolsangchi sen ham, ha, Vince. Okey, hozir ketyapman, jiyan ursin. Yo'qma-yo'q. Oha. Qisqasi, mana bu Glockni ol. Hozir patron ham beraman. Nima, Glock? Ha, xuddi shunday. Uni ovlashimiz kerak axir. No, mayli. Eshikni yop, jiyan ursin. Qani ketdik. Qaysi tomonga qochganda? Shimoliy qismida. O'sha qotillik bo'lgan joy tomonga. Demak, tushunarli. Okey. Ahmoq, manyak, uni o'ldiraman, jiyan ursin. Да, mana shunaqa bo'lishini xohlayapman. Demak, shu tomonga, ha? Ha, xuddi shunday, lekin bunchalik tez yugursang nima, balki u qochib ulgurmagandir hali. Tezroq yetib borsak, jiyan ursin, u yerda hech bo'lani ko'rmayapman. Да, jiyan ursin, okey. Hozir. Oha, mana shu yerda bo'lishi kerak, jiyan ursin. Yo'q ekan bu yerda ham. U manyaklarning joyi mana shunaqa daraxtlarning tagida bo'ladi o'zi oxirgi payt. Oxirgi payt? Adashib ketdim, jiyan ursin, oxirgi payt deyman. Ko'pincha shunday bo'ladi-da. Да, men ham ko'p ko'rganman. O'zi M4 qayerdan olding? Menda barchasi bor, shunchaki ovchi degan laqabim bor xolos. Aslida juda ham kuchli harbiyman. Да, men buni bilardim. Endi nima ham derdim? U yerni qarachi. Hozir suv tomonda bo'lishi kerak. Bir qarab ko'raylikchi. Okey, bu tomonda ham yo'qqa o'xshayapti, jiyan urgur maxluq. Ahmoq manyak, uni o'ldirishimiz Ola, iltimos shu joyda obuna bo'lib, like bosib qo'yishni esingizdan chiqarmang. kerak, jiyan ursin. Voy, yo'q. Qani qayerda ekan? O'rmonning ichida nimadirni ko'rayotganga o'xshayman. Qani sekinlik bilan. Okey, o'tirib ol. Xo'p. Ovoz chiqar. Au! O'tinchi, ovchi. Hech balo qilmaydi. Narvonni olib kel meni qutqarishga. Okey, ketyapman hozir. Hozir boraman. Bo'ldi, tezroq bor. Xo'p. Jiyan ursin. Jiyan ursin, o'tinchi tushib qoldi tuzoqqa. Yo'q-ma-yo'q. Hech qilmadir bo'lmasa bo'ldi-yu. Atak qo'lida M4 borligiga qaraganda, ovchi o'zini o'zi xafa qildirib qo'yadigan insonlardan emas. Shunday ekan, tezroq borishimiz kerak. Okey. Qani boraylikchi. Ish qilib oxiri baxayr bo'lsin-da, jiyan ursin bu ahmoqgarchilikni. Yo'q-ma-yo'q. Jiyan ursin, mana bu narvonlarni oldim va sekinlik bilan ketyapman. Ish qilib o'sha klounni yo'limdan chiqib qolmasa bo'ldi deydi yoki unga nimadir qilsa eng yomoni shu bo'lar edi. To'g'risi, nima? Nima? Jiyan ursin. Yo'qol, jiyan ursin, otib tashlash kerak. Yo'qmi-yo'q. Ovoz chiqarishini buni kulishini yo'qmi-yo'q. O'ldirish kerak, jiyan ursin. Nima? Nima? Qanaqasiga yo'qolib qoldi? Ko'zimga ko'rindimikin, ha? Jiyan ursin, bo'lishi mumkinmi, ha? Yo'qmi-yo'q. Bu qanaqasiga? Nima bo'lganda ham tezroq ovchini yoniga borishim kerak. Ishqilib unga nimadir bo'lmagan bo'lsa bo'ldi edi. Yo'qmi-yo'q. Qani yuguramiz ovchini yoniga, jiyan ursin. Ish qilib nimadir bo'lmagan bo'lsin-da, oxiri baxayr bo'lsin. Jin ursin, jin ursin, ё-моё. Jin ursin. Tezroq, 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 tezroq borishimiz kerak, tezroq. Ё-моё. Ovchi, men nima? Ovchi qani? Jin ursin. Ovchi yo'q, ё-моё. Ё-моё, ё-моё, ovchi yo'q, jin ursin. Bu qanaqasi bo'ldi? Oy, ё-моё. Kloun ovchini tutdimikin, a? Jin ursin, jin ursin, jin ursin. Endi nima qilaman? Ё-моё. Bir o'zim qolib ketdim-ku. Ay, ё-моё, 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 nima qilsa bo'ladi, ya? Jin ursin, miyam ishlamayapti. Ay, ё-моё, ё-моё. Стоп. Venus, Venus, qayoqdasan, ovchi, ovozingni eshityapman. Daraxtlar ortida, daraxtlar ortida, ko'lni ortida. Jin ursin, shu yerdamisan? Bu yoqqa chiq, kloun. Sani o'ldiraman.